Javob o'rnatamiz taksi narxlarida. Bizda bugungi mashinalarimiz Damas mashinasi, bunga metan qo'yib beryapmiz. Uchinchi поколение. Простой variantda 65 talik balon, заправочный orqa qismiga o'rnatib berganmiz. Xohlovchilarga orqaga ham, oldiga ham o'rnatib beramiz. Oldi qismiga аккуратно qilib oldi qismiga ham заправочный qo'yib berganmiz. Ko'pchilik mijozlarimiz aytadi, oldiga заправочный kerak emas deydi, yuk ortaman deydi. Agar yuk ortadigan mijozlarimizga oldiga ham, orqaga ham заправочный qo'yib beramiz. Cobalt mashinamizga ham 90 talik metan qo'yib beryapmiz. Past chanalar bilan аккуратно qilib kolovrat krayniklar bilan qo'yib berganmiz. Сиденье ga yaqin qilib oldi qismiga 100% original запчасть larda установка qilib beryapmiz. Bu mashinada qo'yilgan запчасть larimiz Real итальянский форсунка, Adex reduktor и Passika 24 ga 4 блок управления bilan foydalanganmiz. Kimga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.